Doim gidek. Ko'rimli vaqt, ko'rimli kanal va siz sevgan dastur. Aldama meni. Yana efirda. Assalomu alaykum. Bugungi mehmonimiz uzoq kutilgan ijodkor. O'zbekiston Respublikasi xizmat ko'rsatgan artist Sevara Nazarxon. Xush kelibsiz. Assalomu alaykum. Chiroyli bir yigit bilan o'tiribmi? Yigitmi qiz bolami bu? Allaqachon tanishib oldingiz? Tanishib oldim. Yaxshi ko'rib qoldim. Rahmim kelyapti. Sovib ketdi menimcha. Nega? Bilmasam, sovuqqanida. Lekin qanaqadir sizni taftingizni, mehringizni his qilyapti u. Xudo xolasa. Agarda his qilmaganda og'zini ochib tishlamoqchi bo'lardi. Yo'q, shunaqami? Tishlaydimi? Tishlaydi. Qo'rqmayman. Demak, azizlar, eslatib o'tamiz, dasturimiz bosh homiysi Akai City Toshkentdagi baland va muhtasham uylar. Yana bir homiyimiz Lalaku savdo belgisi. Bolajonlarimiz uchun ishonchli vosita. Bravo sariyoqlari, tanlovingiz uchun tashakkur. Boshlovchi imijini taqdim etgan turk brend erkaklar liboslar uyiga o'z minnatdorchiligimizni izhor etamiz. Tayyor bo'lsangiz? Tayyorman. Boshladik. Ketdik. Sevara Nazarxon, umuman savollarimiz oson bo'lmasligi aniq. Ko'rganman, qiynalishadi ayrim bir artistlarimiz. Bilamiz, reytingingiz baland. Modni. Bilamiz, siz ko'plab reklama roliklarda tushgansiz. Yo'q, cha ko'plab emas. Endi bor. Bor. Eng ajoyibi suvni reklamasida. Lekin buni ko'ra olmaganlar ham bor. Aynan sizni mana shu suvdagi reklamangizni ko'rib, bir mashhur xonanda men har kimga o'xshab har kuni reklama roliklarida tushmayman. Kimlardir borki, savollar bo'lyapti. Kimlardir borki degan, aynan o'sha xonanda bu yerda faqatgina sizga, ya'ni sizni nima deydi, agar o'tingizga deshadi tosh otganlar. Umuman mana shu xonanda kim? Haqiqatda ayting, o'zingiz. Toping chiqani. Ayting menga haqiqatni. Birinchi marta shunaqami? Birinchi marta mana shu xonanda kim va aynan mana shu xonanda bilan o'rtangizdagi munosabatlar qanday? Yoki jasorat, yoki haqiqat. Haqiqatni hamma biladi. Uni aytishab sharti yo'q. Bir marta haqiqatni ayting. Kim ekan bu odam? Kim haqida gapirgan? Xolos sizni qo'yib berishimiz mumkin. Yo'q, yo'q, qo'rqmaydi bizani. Kerak emas. Demak, jasorat maydonchasiga yo'l olamiz. Men qo'rqmayapman. Siz o'ylaysiz? Ochamiz. 1 2 3. Vau, ularni yeyish kerakmi? Ularni yeyish kerak. Nima keldiyapsiz? Maru, men boshlovchi bo'lay, iltimos. Nima qilish kerak? Ularni 15 tasini olishingiz kerak. Aslida ikkinchi idishga. Faqatgina ehtiyot bo'ling. Boshladik. Мауза ачылайты бу тырма. Ой, кечирасыз, кечирасыз. Токтейла. Ма ачылайты берепа улаги, ула коркып кетиапты. Чөнтөйлөрүңүзгө ген савалышыз мүмкүн. На кылдым эй юзларыңыз ябо. Qatga chiqib ketdingiz. Asalim, yaqqa qolar ekansiz mashinada. Uzr. Nechta? Hammasini chiqaravering. Hammasini. Bu dunyo shundayin deb. Siz yaxshi chiqishar ekansiz. Yur muhabbat. Ketdik bu yerdan. Qo'yil, Sevara Nazarxonga hech qanday qiyinchilik tug'dirmayapti aziz tomoshabinlar. Bu jonivorligi mening mehrim katta-da. Endi, конечно, ular tishlasa-yu, baribir qurib ketadi odam. Olqishlab qo'yamiz. Ko'plab kliplaringiz xalq orasida bir iliq qabul qilingan va hit darajasiga ko'tarilgan. Lekin ayrim kliplaringizdan o'zingizni ko'nglingiz ham to'lmagan. Buni bilamiz. Yo'q. Qaysi biridan? Qani aytingchi, bilaychi? Yo'q. Menga savol bilan murojaat qilmang. Bir klipmeker bor. Tak. O'sha klipmekerning ishi sizga yoqmagani uchun aha. Undan voz kechgansiz. Sizning hayotingizda ko'plab klipmekerlar oldindan va'da berishgan, lekin klipingiz o'xshamay qolganlari ham bor. Xo'sh,
Kim ekan bu odam? 3ta odamni saning. Aynan 3ta klipmeker sizga yoqmaydigan. Eslating, iltimos. Yo, yo, eslata olmayman. Men o'zim aytishim kerakmi? Ha, o'zingiz. Kim ma'qul kelmaganligini. Bo'pti, keling shart bajaraylik, keyingilarda javob beramiz. O'zim birinchi savolga javob berganingiz juda ham mazza qilardik, lekin. Siz o'zi bir marta o'zingiz sinaganmisiz, Ma'ruf? O'zimni sinaganman, yuring. Yo'q, sinash hojati yo'q. Ha, bo'lganmi qanaqadir? Muzika. Voy dod. Вау, яхши кўраман кўна. Яхши кўрасиз. Қана қилиб топгансизлар ҳаммасини тушунмаган. Вой! Нима шунақа қиласизлар? Эхти, фақат овол тушундириб қўй. Агарда қолингизга улар ёпишса, остан кесиб олиш керак. Кесиб олиш керак қўлини. Йўқ, уни оёғини ёки сизнинг қўлингизни. Қўлимми, конечно, вой. Лекин ранги ҳам қаранг, жуда ҳам сизга мос. Ман уларга раҳмим келяпти. Ман чунки йиғлаб ҳозир уларни меҳр билан. Олишингиз керак. Конечно. Нима порода экан бу? Zamya qurbaqalari juda ham vahshiy aslida, lekin sizni ko'rib hozir ular sizdan qo'rqib ketishyapti. Mendan-da vahshiy odamlar bor ekan. Yo, ular qo'rqishadi endi, chunki reaksiya-da baribir. O'xshadimi? Yo, o'ynadingiz lekin marro. Yo, yo. Yomon aktyorsiz. O'z tushunmay qoldim. Endi har holda inson xato kamchiliksiz bo'lmaydi. Bo'lganda ham Sevara Nazarxon o'ziga yarasha bir fe'l-atvorga ega. U bilan nima deydi, chiqishish baribir ancha-muncha san'atkor emas. O'rganamiz deydi hammamiz. Siz o'ziga yarasha yoqtirmaydigan va siz kelishmaydigan 5ta o'zbek estradasining yorqin vakillari yoki vakillari. Eshitamizmi? Kimlarni yoqtirmaysiz o'zi? O'zanu Фонограммачиларни ёмон кўраманда. Лекин айрим пайтда жонли чалмаса дей, айрим артистлар. Ўша фанерани қўйиб, ўша қулоқлари асрар. Сиз жуда ҳам узоқдан олиб келяпсиз. Узоқдан олиб келяпман, чунки мен ҳозир энди конкретика қилиб айта олмайманки, энди кимларлигини айтмоқчимисиз? А? Яна айтмоқчимисиз? Мен энди сифат бўйича ўзимнинг ишимни яхши қиламан. Lekin boshqaligi o'sha o'zining ishini yaxshi qilmaydigan 5ta ijodkor kim? 5tami 3ta? 5ta. Nima shunaqa qilsiz? 5ta. 3ta dedingiz-ku? 5ta. Yoshlik ko'p. Xo'p, kimlar? Xolisiz yana shart bajaramiz. Kim? Ha, zeriktingiz, ketdik. Ma lekin yomonman, yomon. Faqat shart bajaramiz nazarimizda. Pashli, pashli. Ayta. A nechta drugoy igray? Boshqa bor muzika? Boshqasi yo'q. U voqibaga to'lish kerak sizni. Bir. Ikki. O'ldirdik. Uch rapid. Buni ham olib, o'pib, cho'ntagingizga solib, o'pib. Lekin oldindan aytib qo'y. Juda ham zaharli. Nimaga faqat bitta? Boshqa yo'q-a? Siz ol, shuni olib bering. Bo'ldi. Olamiz. Qani ketdi. Хайдила мана. Азиз тамошабинлар, мен ертага ko'rsatuvni yopaman. Sevara Nazarxon umuman bu yilgi konsert dasturini juda ham mahobatli, bahaybat Humo arenasida beryapti. Odam to'ldirishni o'zi qiyin. Endi to'g'ri, muxlislaringiz soni ham unchalik kam emas. Anchagina katta. O'z qo'rqmadingizmi? To'ldira olamanmi yoki u yerda fayz ola olamanmi degan bir baribir san'atkorda shubha yoki nima deydi? Hayajon bo'ladi. Bu savollar kelmayapti bu safar. Bilmasam, balki endi o'pitimiz oshgandir.
Chunki endi ko'p zallarni ko'rganmiz. Har xil zallar. Kichkina deysizmi, mana shu joyga o'xshaydigan zallar deysizmi? Baribir ham o'zi o'sha yeringizda bergan konsertlar sifati umuman boshqacha, vujudingiz boshqacha, sezish boshqacha. Tashkilotchi bo'ldim bu mana bu safar birinchi marta. Va bu ish menga yoqyapti. Programmamiz zo'r bo'ladi. O'sha birgalikda ishlaydigan o'sha orkestr, xor bo'ladi. Bizani endi kollektivimiz bo'ladi o'zimiz. Siz beradigan konsert yoki yopiq taqdimot, yopiq album taqdimotingizda ham shaxsan ishtirok etganman. Nimadir qatti deysiz. Nimaga ko'rmadim sizni ma'ruf? Nimadir uslubi bo'ladi deysizda. Bu yil qanaqa mana shu konsertingizda nima topilma bor? Juda ham shu emotsional tomonidan menimcha hamma o'zi bilan shu yurakda nimadir olib ketadi. Aha. Bu aniq. Liboslaringiz ustida kim ishlayapti? Yo doimgidek. Buni masalasi ham yo'q, chunki endi bizani libosimizni bilasizlar-ku. Menga libos ham yarashmaydi. Nimadir kiyib olaman, bo'ldi. Eng asosiy ko'zlar, so'zlar va qo'llar. Agarda qarshi bo'lmasangiz, studiyamizning mezbon san'atkorlari bor, Amor Band guruhi, aynan sizni qo'shiqlaringizni. Amor Band. Amor Band. Umid oqmas bir tekis sirtik. Kimlarnidir hasrat yengadi. Men toparman irodamni lek. Ko'rgim kelar seni negadir. Hayot ko'xna dono muallim. Sadoqatli do'st bo'lar ulam Garchi sendan ayrodir yo'lim Ko'rgim kelar seni negadir Tun kutaman oydan Yulduzli Kun kutaman nurafshonizlik Hey, dilim ne yazdı yalgızlık Korgum keler seni ne kadar Assalomu alaykum. Endi kamchiligiga uzr, qo'ldan kelgancha ham ijro etdik. Juda zo'r bo'ldi. Avvalambor bravo bollarga. Juda kreativni reshenie bo'ldi, lekin molodsi. Rahmat. Qo'ldan kelgancha ijro etdingiz, to'g'ri. Harakat ko'ring, bo'ptimi? Faqat iltimos. O'zingizlarni o'sha asaringizni chalinglar ko'proq. Qo'rqmasdan, bo'ptimi? Bosinglar. Rahmat. Rahmat. Sizga yoqdimi? Juda yoqdi. O'zi umuman qo'shiqlaringizni ijro etishda yoqadimi? O'zim yetmasam bo'ldi-da. Ha, o'zingiz yetmasangiz. Ha, mana shu bir atrofda qanaqadir nimadir qutlashsam, вообще класс. Tayyor bo'lsangiz, biz keyingi savolga o'tamiz. Uyga bormaymiz hali. Yo'q, ikkita savol qoldi. Keyin boramiz. Beshta qo'shiq eshitiriladi. Ulardan yoqmaydigan, aynan qo'shiqchilik san'atini buzayotgan uchtasini ajratib berishingiz kerak. Tayyormisiz? Tayyor bo'lsin. Birgalikda eshitamiz. Birinchi tarona, qani ketdik. Juda hayajondaman lekin. A kto eto? Kim bu? Qaramaymiz faqat orqaga. A, klipli bo'ladi. Birinchi tarona bu edi. Ikkinchi taronani eshitamiz. Bugun bir jonim bo'layin. Qo'rchaqqa Eshitdingiz ikkinchi taronani ham? O'ldirdinglar. Uchinchisini eshitamiz. Bir so'z ham tushunmadim, nima bo'ldi? Qo'shiq bo'ldi hozir. Qo'shiq bo'ldi. To'rtinchisini eshitamiz. Beshinchi taronani eshitamiz. Muniskada?
Yeterli. Hoş. Qat oxirgisini men tanidim, Munis menimcha. 5ta taronani eshitdirdim. Menga menimcha 3-chisi yoqmadi. Kimligini men bilmayman. 2ta ovoz menimcha o'tdi. Duetmi deyman? Demak, qo'shiqchilikka to'g'ri kelmaydi. Qo'shiq emas u. Men o'zani so'zga juda ahamiyat katta-da. So'zni tushunmasa odam nervim chiqadi bor. Qarang, o'zbek qo'shiqchiligini buzayotgan 3ta qo'shiq. Yaroqsiz qo'shiq. Qana qilib siz tirisiz? Shunaqa bir zo'r savollar. O'zingizni yuzingizni ko'rmayapsiz, deysiz. Nafrat, nafrat, ayting, gapiring. Uch yoqmadi, uchni qo'yib ko'rsatamiz. Endi yana ikkitasi. Jahongir Poziljonov hamda biz hozir bu tanu lichni hech narsa deyotganimiz yo'q, to'g'rimi? Qo'shiq sifat ola xapa bo'lishmaydi, chunki bu qo'shiqqa hozir baho beryapmiz, qo'shiqqa. Birinchisi esidan qolmaydigan qo'shiqlardan. Ha, kumush, kumush, kumush. Qishloqqa qayt kumush. Melodika такая странная, да, мелодика yoqmadi. Yoqmadi? Demak, birinchi yoqmagan noloyiq qo'shiq muallifi kim? Kumush, kumush, kumush. Ey o'zingni bas kumush. Dalada o'tgan Hozir ikkinchisi Jasur Umirov va so'nggi nima deydi san'atimizni buzayotgan qo'shiq. Qaysi biri? Kaniskani olib tashlaymiz. Qo'yib eshittiramiz. Bugun bir jonim bo'layin. Qo'rchoqqa aylanayin. Kim ko'rsa ko'rmasa mayli. Bu albatta Sevara Nazarxonning qarashlari edi. Ko'pchilik sevgan, maza qilib tomosha qilgan bir serialga duet ko'rinishidagi soundtrack ijro etgansiz. Afsuski, u xonanda keyin sizni noto'g'ri tushungan. Ya'ni bitta ko'rsatuvda u shunday izoh bergan. Men Sevara bilan qaytib duet ijro etmayman. Boisi u to'ylarda men bilan ijro etgan qo'shig'i yakkaxon tarzda ijro etib yuribdi, deb sizdan qattiq xafa bo'lgan. Ablaskarimmi? Do'stimmi? Yo. O'sha xonanda kim va qaysi serialga ishlangan soundtrack? Sizlar nima deb o'ylaysizlar? Yo'q. Nimaga ularga javob bermaysiz? Yo, ular maza qilib eshitgani kelgan. Mayli. Meningcha bu bir kam dunyo. Qo'yil. Kinoda. Siz xotir qilmasa hozir javob aytasiz endi. Rashid haqida gapirilyapti-da hozir. Rashid Xoliqovmi? Rashid Xoliqov. Bormaymiz-a stolga. Bormaymiz. Nimaga unaqa bo'lgan? Balkim to'g'ri aytgandir. Kerak emas ham bo'ldi, bitta zo'r duet bo'lgan, shu bilan yetarli. Xafa bo'ladigan odamlar o'zini ustida ishlash kerak. Shart. Aha, demak, Rashid Xaliqov sizni darajangizda emas. Shunaqa demoqchimisiz? Yo'q, chunki men aytmoqchi bo'lgan gapim shu gapi bilan meni xafa qilib qo'ymadi. Ha, demak, sizga bari. Xafa emasman. Eslatib o'tamiz aziz tomoshabinlar, dasturimiz bosh homiysi Akai City Toshkentdagi baland va muhtasham uylar, yana bir homiyimiz Lalaku savdo belgisi, bolajonlarimiz uchun ishonchli vosita hamda Bravo sariyoqlari tanlovingiz uchun tashakkur. Dasturni tasvirga olishda yaqindan yordam bergani uchun Aiko kompaniyasiga hamda Flowers Garden Landshaft Design markaziga o'z minnatdorchiligimizni izhor etamiz. So'nggi so'z o'rnida Sevara Nazarxondan ajoyib qo'shiq. Ayo'g'i. Ma o'ylaymanki, hech kimimiz zerikmadik. Kelganimdan to'g'risini aytsam xursandman. Xursandmisiz? Biz ham xursandmiz. Ma'ruf ajoyib odam ekansiz. Rahmat. Jiddi. I ontangini ishlash. Maza bo'ldi. Sevara Nazarxon bizda. Qani ketdik. Ma'ruf aka. Tashlab ketishni va
Bakalma ketmoqni bir so'z demas